Havo mavjudlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi mikrofon oldida Shuhrat Bobojon. Bugungi eshittirishimizni shu kunlarda O'zbekiston ijtimoiy tarmog'ida va O'zbekiston hukumati majlislarida ham muhokama qilinayotgan o'zbek tili mavqei mavzusiga bag'ishladik. Bu kimning tili? Bu mening tilim turk, o'zbekchasi turonlar tili. Tog'larni egirib erkin yashagan buronlar tili. Bu mening tilim. Mening hujjatim faxri konidir. Boburlar tili. Bu o'zbek tili kimning tili degan she'r muallifi Hoshim Hamdam Faryobi. Afg'onistonlik o'zbeklardan she'rni Tabassum Jasur o'qigan. Bu she'r ijtimoiy tarmoqlarni sukunlarda zabt qilmoqda. Mavzuga o'tsak, Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning 2 may kuni O'zbekistonga qilgan rasmiy tashrifi arafasida 20 ga yaqin o'zbekistonlik rus tilli ziyoli rus tiliga rasmiy maqom berish taklifi bilan chiqdi. Keyinchalik ulardan kamida 3-tasi, masalan, Sayyora Xajayeva, keyin yana bitta kandidat Nauk va Farruh Zokirov o'zini imzosini qaytib olgani haqida gap ketyapti. Ayni paytda bu mavzuga o'zbekistonlik vazirlar munosabat bildirdi. Eng so'nggi munosabatlardan bittasi O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston madaniyat vaziri o'rinbosari qo'shiqchi Ozodbek Nazarbekov o'zbek tili davlat tili bo'lib qolishi kerak degan fikrni bildirdi. Bunday fikrlar ko'p, lekin oralarida xalq artistlari, taniqli rassom va kinochilar bo'lgan tashabbuschilar taklifi Kreml propagandasining tarkibi qismi sifatida ko'rilgan nashrda e'lon qilganiga e'tibor qaratishimiz kerak. Ozodlikni aniqlashda bu tashabbus Rossotrudnichestvo va federal agentligi moliyaviy ko'magi asosida faoliyat yuritadigan Toshkentdagi Rus madaniyat markazining 25 yilligiga bag'ishlangan tantanada muhokama qilingan. Imzo to'plash vazifasini jurnalist Alaxajayev o'z zimmasiga olgan. Taklif axborot vositasi sifatida rasmiy ro'yxatdan o'tgan, lekin O'zbekistonda Rossiya manfaatlarini targ'ib qilib keladigan Vesti.uz saytida e'lon qilingan. Bu maqola e'lon qilinishi bilan shu kunlarda juda ko'p e'tirozlarga sabab bo'lmoqda, lekin eng birinchi e'tirozni o'sha maqola e'lon qilinishi bilanoq o'zbekistonlik jurnalist Sardor Salim o'zini Minbar.uz saytida bildirgan edi. Sopi o'zidan degan maqola chiqardi. Hozir mana juda ko'p nimalar ko'payapti, yov qolsa botir ko'payadi deganda, lekin ilk qahramon Sardor Salim bo'lgan. Sardor Salim hozir biz bilan aloqada. Sardor Salim qanaqa bo'ldi, mana shu maqola qanaqa paydo bo'ldi? Endi jurnalist bo'lgan uchun doimiy monitoring qilib turamiz O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida nima chiqayotganini. Shunda birinchi qo'rqib qolganlardan mana shu maqolani ko'rib qoldik, Vesti.uz'da endi chiqqan paytda. O'sha payt uni ichidauni maqolani tagida 3 odam imzo chekkan edi. Sayyor Xo'jayeva yana 2-tasi. Keyinchalik Farruh Zokirovlar va Bernar Karimovlar boshqalar qo'shilgan, lekin uni ichidan o'sha Sevara Xo'jayevani familiyasi yo'q bo'lib qoldi. Endi bu manimcha Facebookda ko'tarilgan shov-shuvdan keyin shunaqa bo'ldi, chunki keyin uni o'g'li bilan bog'lashdi, uni familiyasini, o'g'li ham investor ekan, hokim bilan janjal qilgan. Shu Sardor, endi nega endi bugun mana shu 2 may arafasida, 9 may arafasida e'lon qilinyapti? 9 mayda mana Georgiy lentalar bilan bog'liq, o'sha Sovet Ittifoqini sog'inish bilan bog'liq qanaqadir jazavalar boshlangani ko'riladi. Undan tashqari Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov tashrif buyurdi va mana shu tashrif arafasida bo'lganini qanaqadir sirli tuyulmayaptimi? Nimaga bugun? Menimcha bu shu uyushtirilgan tashabbus bo'lsa ham, lekin bu tayyor zaminga tushgan tashabbus, ya'ni muayyan ziyolilarimizni engagani bilan ziyoli deb bo'lsa, ziyolilarimizni muayyan qismi haqiqatdan ham shuni xohlaydi. Masalan, Ukrainadan farqli o'laroq O'zbekistonda postkolonial elita shakllandi, ya'ni elitamiz orasida milliy qanaqadir tafakkur shakllanmadi, ya'ni millat sifatida hali shakllanmagan desa ham bo'ladi. Ukrainadan farqimiz shu, ya'ni. Endi mana Sardor, men sizga uzoq yillar O'zbekiston prezidenti matbuot kotibi bo'lib ishlagan taniqli yozuvchi Murod Muhammad Do'stni Facebook sahifasida rus tilini davlat tili qilish taklifi tepa imosiga ko'ra boshlanganiga oid fikrini o'qib bersam, e'tibor bersangiz, rus tilini qayta kuchga keltirmoqchi bo'lganlar soni avval 3 edi. Ortadan yana 20 chiqdi. Ularning ichi-ichlarida o'risparast ekani aniq, lekin tashabbus o'zlaridan chiqqaniga shubha bor. Agar tepadan imo bo'lmasa, o'zlari yurak botinib sada chiqara olmagan bo'lardi. Ayonki bu uyushtirilgan tashabbus. Ortida kimlar turganini faqat gumon qilish mumkin. Tashabbus ortidan rasmiyroq javob chiqishi bilan ularni aniq tiniq bilib olamiz, deya ta'kidlagan yozuvchi. Demak, tepaga imo qildi. Ya'ni bu tashabbusni ortida O'zbekiston turibdimi? Lekin mana
shuni ham aytib qo'yishimiz kerak, O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov tanqid qildi buni. O'zbekiston xalq ta'limi vaziri ham buni tanqid qildi, madaniyat vaziri o'rinbosari ham. Ya'ni bir qanaqadir bir tepada bo'ldimi, bo'lmadimi degan fikrlarni nima deb o'ylaysiz, Sardor? O'zbekiston hukumatini ongli hissasi bor deb o'ylayman, lekin shunaqa qilib shaxmatda agar bilsangiz, sukchvang degan sharoit bo'ladi. Ya'ni shunaqangi odam sharoit qo'yib qo'yishadiki, yoki hukumat u muayyan qanoqdir o'zi xohlamasa ham shunga qanoqdir qadam qo'yish kerak. Ya'ni hozir nima shu taklif go'yoki xalqdan chiqdi, o'zbek ziyolilaridan chiqqan go'yoki taklifga endi hukumat qanaqadir munosabat bildirishi kerak. Bildirmasa bu nariy tomon Ruston ruslar tomonidan yana chaynalandi. Bu ya'ni mana O'zbekistonda rus tilini xalq xohlayapti, lekin hukumat xohlamayapti degan ma'noda berilishi ham aniq. Lekin hukumatni o'zi orqasi turibdi degan fikrga buncha qo'shilmayman. Millatimizni fojiasi ham shunday ekanki, bizani millat sifatimizni hozir mustaqilligimizmi bitta odamga bog'lanib qolgan ekan. Ya'ni hozir mana o'sha odam ketdi, hamma narsa o'zgarib ketyapti. Ya'ni jamiyat o'zini fikrini aytolmayaptida, bu manimcha katta fojia. Demak, men o'rganishimcha bu o'sha Rossiya Kreml tarafidan moliyalanadigan, O'zbekistonda faoliyat olib boradigan Rossatrudnitsva degan tashkilot bor. O'sha tashkilot Rus madaniyat markazini 25 yillik tadbirlarida mana shuni planlashtirgan va Lavrov kelishi oldidan bu narsa tashkil qilingan. Ya'ni orqasida Rossiya Kreml turibdi deb baralla aytishga yana qanday dalil isbotlar bor, Sardor? Buni orqasidan albatta Rossiyaning tashqi siyosiy doira muayyan qismi turibdi. Bu hozir aytganingizdek Ruskiy mir g'oyasi juda hozir Rossiyaning tashqi siyosatidagi muhim g'oyalardan bittasi hisoblanadi. Ruskiy mir g'oyasi orqali bilib eski sovet sanoatini, eski sovet hududini yana Rossiya boshchiligida birlashtirmoqchi. Bu o'sha masalan bo'ldi, fond Garchakov fondi bor, tashqi ishlar vazirligini qo'shdi, yana bir nechta fondi bor. Bu Yevropada ham bunaqa fondlar bor, masalan Regnum Ru sayti, bu joyda juda faol. O'zbekistonlik jurnalist Sardor Salim fikrlari edi. Eshittirishimizni davom ettiramiz. Qurultoy eshittirishini tinglayapsiz. O'zbekiston hukumati vakillari ham e'tiroz bildirishni boshladi. O'zbekiston hukumat majlisida bu mavzu ko'tarilgan va mana shu majlisda qatnashgan taniqli jurnalist, shu kunlarda Nuroniy jamg'armasi rahbar o'rinbosari bo'lib ishlayotgan Sharof aka Ubaydullayev qatnashgan. Sharof aka ham til mavzusiga e'tibor qaratgan. Sharof aka, demak, Abdulla Aripov bu masalada qat'iy tanqid bildirdi va bu tanqid shu kunlarda matbuotda, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalmoqda. Shunga bir aniqlik kiritsangiz, siz bor edingiz o'sha majlisda, Sharof aka. O'sha prezident apparatida ham ularga e'tibor berilmasin degan ko'rsatma bo'lgan. Hali itxonada qarvon o'tadi degan darajada bo'ldi masalan. Endi muzokarada qatnashganlar u zaylda, bu zaylda munosabat bildira boshladi. Biz buni juda qattiq qoralaymiz, xalqimiz qoralayapti, bu odamlarga nima yetmaydi o'zi? Butun dunyoda yo'q-ku ikkinchi bir bunday, aytaylik, O'zbekistonday baynalmilal bag'ri ochiq xalq. Bular nimani istaydi? Bular bir shunaqa fitnadan bor deganda, u kishi aytdi bu mavzuga hukumat majlisiga bu mavzuni aralashtirmanglar. Bu darajada arzimaydi. Bu darajadagi nima yo'q bu yerda muammo. Endi kim gapirgan bo'lsa dedilar, kim gapirgan bo'lsa. Bu bizni yangi O'zbekistonni, ochiq O'zbekistonni darajasini ko'rsatadi. Bizda hamma teng huquq, gapirish huquqi bor. Gapiraversin dedi. Gapiraversin. Bu mana shu imkoniyat berdik. Mana shu imkoniyatdan biz mana shunday samara olyapmiz. Lekin gapiraversin, ularni kimligini ham bilamiz dedilar. Kimligini ham bilamiz deb endi ochiq gap ba'zilari bir tiyinga qimmat odamlar ochiq gapda. Lekin dedilar, men bosh vazir sifatida meni o'zimga qancha tosh otsa chidayman dedilar. Qancha tosh otsa boshim yorilsa ko'ksimni tutaman dedilar. Otishyapti chidayapmiz-ku dedilar. Lekin bu degani dedilar, meni lekin mani ona tilimga dedilar, ona tilimga. Mani ona vatanimni shonini agar yerga uradigan bo'lsa, men chinqirib olishim mumkin dedi. Chinqirib olishim mumkin dedi. Men buni chidamayman dedi. Mana shunday dedi,
o'rtoqlar dedi, mani bu fuqaro sifatidagi bosh vazir emas dedilar. Man bir inson sifatidagi fikrim sifatida qabul qilinganman, bosh vazir sifatida emas. Va bu masalani hukumat darajasiga olib chiqmanglar, bu majlisda bunga bu masalaga qaytmaydi. Sharof Ubaydullayev fikrlari edi. Endi o'zbekistonlik ziyolilarni talablari orqasidan biz ular bilan bog'landik. Masalan, Nozim To'laxo'jayev bilan bog'landik va Bernora Qoriyeva bilan bog'landik. Bernora Qoriyeva SSR xalq artisti, O'zbekistonni dunyoga tanitgan katta balet ustasi, O'zbekiston xalq artisti. Shuning uchun uni gaplari avvalga qisqa berildi. Bernora opani adresiga qanaqa tanqidlar yog'ildi, sen o'zbekmassan degan ma'noda. U albatta ota-onasi ham o'zbek, o'zi ham o'zbek va o'zini fikrlarini bayon qilish haqqi bor. O'shaning uchun Bernora opani hamma gapini hozir e'tiboringizga havola qilamiz. SSR xalq artisti Bernora Qoriyevani rus tili davlat tili bo'lish haqidagi fikrlarini to'la e'tiboringizga havola qilib muhokamamizni davom ettiramiz. Я знаю, мне звонили домой. Мне звонили, спрашивали, как я согласна или не согласна. Согласны, да? Да, вот по русскому языку, да? По русскому языку, да. Угу. Да. Вы знаете, что я вам скажу? В день приезда, в день прилета российского министра иностранных дел Сергея Лаврова, в день его приезда, было в интернете заявление премьер-министра нашего Арипова о том, что Узбекистан ведет войну, начинает войну. Я думаю, боже мой, с кем Узбекистан может начать войну? С георгиевскими ленточками. Ну неужели больше нечем в Узбекистане заняться? Вы слышите, что я говорю? Слушаю, да. Да. Я была так возмущена, я не знала, с кем поделиться этим. На другой день пишет от имени президента написали: Узбекистан приступил к распространению георгиевских ленточек. Что это такое вообще, вот вы скажите? Что это, войну объявляют сначала? На другой день вот такую вещь, вот, ну что это такое? Это же весь мир читает это и удивляется, наверное, так же, как и я. Это я понимаю, это каким-то образом политика, но язык. А это не политика разве, язык общения? Вот, например, я узбекского не знаю языка. Ну и что? Я училась в Москве, я жила в Москве. А что в этом преступного? Я не понимаю. Я переживаю за это. Я очень переживаю, что вдруг совершенно отовсюду убрали русский язык. Я покупаю лекарства. Русское лекарство покупаю, они выбрасывают русское объявление и суют туда узбекское. Бртомча, я ничего не понимаю, чего это такое. Нет, почему убирают русский язык? Вы мне вот это скажите, почему? Ну, суверенное государство, государственный язык. Ну, что значит у них свой? А мы народ тоже, между прочим, еще не научились. То туда, то сюда. Ну, а я не хочу. Зачем мне силы тратить? Мне 80 лет. Почему я должна на старости лет учить теперь узбекский язык? Почему? Мне моей культуры достаточно с русским языком. И не надо. Если кому не нравится, пусть не разговаривают. Я вообще за то, чтобы люди не меняли своего мнения вот так быстро, как наши меняют. В советское время мы все учились. Мы все учились в советское время. И если сегодня там Арипов или Мирзияев, они достигли вот этих высот, куда их один премьер-министр, другой президент, так это их, они все кончали русскую школу, между прочим. И русское образование получили в Советском Союзе. Это Советский Союз им сегодняшний день. Сегодняшний день он должен благодарить, они должны благодарить Советский Союз. Потому что Советский Союз им дал такое образование, что они сегодня такие должности занимают. Жизнь идет вперед, но хорошее не надо забывать. Не надо. А если это хорошее сделало тебя одам халышты, это трижды не надо забывать, а только рахмат етишкере. Taniqli balerina, SSR xalq artisti Bernora Qoriyeva ozodlik bilan 3-may kungi suhbatda rus tiliga davlat maqomi berilishi bizni yetishtirgan Sovet ittifoqi va bu ittifoq o'zagini tashkil qilgan ulug' rus xalqiga ehtirom ko'rsatish bo'ladi deb aytdi. Gaplarni ortidan Bernora Qoriyevani unga fikrga fikr bildirish o'rniga uni sazoyi qilish elementlari ko'rildi. Mana Sharof aka eshitirimizda qatnashyapti. Sharof aka, Ubaydullayev, siz ham Sovet paytida katta davlat arbobi bo'lganingiz, mulozim bo'lganingiz. Shu ma'noda Bernora opaning gaplarida ham haqiqat unsurlari yo'qmi, Sharof aka? Bernora opani va boshqa o'sha yerdagi rus, zulusiy zabonlarni fikrini to'la o'qimasiz. To'la oxirigacha o'qing. U rus tilini davlat tili qilaylik degan gap ketyapti. Rus tiliga hurmat ko'rsatish. Bu Pushkinning tili. Bu Dostoyevskiyning tili. Bu ulug' Tolstoyning tili. Bunga hurmat O'zbekistonda sira kamaygan emas. Ha, bizni rus maktablarimizni ozib olib ko'ring.
Rus mektablarımızda cennet değilsiniz. Rus mektablarımızdaki imtiyazlar, Rus mektabına bulmak olma hakkı Uzbekler diyeyim. Kopçiliği Rus mektabına beri yaptı. Hiç kim dağıt değilken yok. Rus tülü kaysıdır manada. Aytari Uzbek'e hat, aytari obru itibarge ege. Bütün Avrupa'da, Moskva'da, Rusya'da çıkış için bir köprü. Lekin o bizi Uzbek tülü üstüge menip turuşu mümkün emez. O Uzbekistan'da özünün tülü var, ana tülümüz var. İkinci ana tülü buluşu mümkün emez. O imtiyazlı, hürmetli ve cüdayen katta markabalı tülü buluşu hakkı var. Bu şunday nümadan nasıl? Lekin devlet tülü buluşu hakkı yok. Gel şunu istekete. Şaraf Ubaydullah fikirleri yedi. Ozodlik bilan suhbatlashgan ziyolilar rus tili orqali o'zbek millati nafaqat buyuk rus madaniyati, balki jahon madaniyati va ilm-fan bilan tanishgani va o'zbek olimlari va adiblari rus tili orqali dunyoga tanilgan hamda dunyoni taniganligini iddao qilishdi. Benora Koriyeva xonim esa rus yozuvchisi Ivan Turgenevdan iqtibos keltirib, Rossiya bizlar ham yashayveradi, ammo hech qaysimiz ruslarsiz yashay olmaymiz dedi. Qoriyeva nazarida O'zbekistonning 33 million aholisi Rossiya davlati bo'lmasa tarix sahnasidan yo'q bo'lishga mahkum. O'zbekistonni xalqaro ko'rgazmada tamsil qiladigan sanoqli rassomlardan biri, taniqli rassom Vyacheslav Oxunov Ozodlik bilan suhbatda rus tilini himoya qilmoqchi bo'lganlarni bo'yniga sobiq SSR sog'inchi deb atalgan toshni osib, Putin Rossiyasi botqog'iga cho'kayotgan johillar deb atadi. U o'sha rus tilini davlat tili qilmoqchi bo'lganlar adresiga bir tanqidiy fikr bildirdi. Rassom Vyacheslav Oxunovga quloq solamiz. Пожалуйста, говорите сколько угодно, но официальный язык, если государственный, документация и так далее, все должно быть на официальном. А как это? По-другому не может быть. Ты живешь в Англии, говоришь на английском, ты вынужден, ты должен. В ту же Англию приезжают и пакистанцы, вот, то есть бывшие из империи английские люди. Их очень много, там их несколько, значит, миллионов, больше, чем, значит, русских в Узбекистане. Но, тем не менее, никто там не настаивает этот, чтобы еще одним государством был язык пакистанский, там, индийский или еще какой-то. Ты понимаешь, у нас здесь не догоняют люди, они не понимают, они вообще не понимают, о чем говорят. Они привычно, вот заученные какие-то фразы говорят, никто в Узбекистане не хочет запрещать русский язык. Пожалуйста, говорите, говорите. Но тут одна еще такая вещь. Русский язык – это язык междунационального общения. Вот, это культурная вовлеченность. Да, какая культурная вовлеченность? Центр чарности культуры и искусства, науки и технологий традиционно располагается в странах западного мира, где даже говорить не о чем. Вот. Пожалуйста, изучайте английский, испанский, немецкий и общайтесь с целым миром, с культурами многих развитых народов. Вот. Скорее, не межнациональное общение язык должен быть, а международного общения. Это разница есть. Дело в том, что иностранцы приезжают в Узбекистан не корейский или русский язык изучать, а читать узбек. И вот это самое так, междунациональное общение – это колониальное мышление, это наследство осталось от империи. Это где старший брат языковой, он как бы и здесь с младшими говорит, вот мой язык – это язык межнационального общение. Это уже другой дискурс. Это колониальный дискурс. А нужно говорить о языках международного общения. Тут уже русский язык зависает, потому что он не имеет статус международного. Он имеет только статус межнационального языка. Колониального вот такого дискурса. Демек, улар айтгандек, Россия мәдәният мәркәзе емес. Мәдәният мәркәзе бу Лондон, Мадрид, Вена, Париж ва Берлин. Агар мәдәниятка ашна булмакчы булсаңгыз, рус теле емес, инглиз, немец ва испан телен өргәнең. Lekin O'zbekistonda davlat tili o'zbek tili, hujjat va qonunlar davlat tilida yozilishi shart. Angliyada ingliz, Fransiyada fransuz, Germaniyada nemis, Ukrainada ukrain tilida yoziladi hujjatlar. Bu oddiy holatni tushunmagan odamni ziyoli deb aytishga tilim bormaydi, dedi taniqli rassom Vyacheslav Oxunov. Ammo taniqli balerina, eski xalq artisti Benora Koreyeva
Sovet Ittifoqi davridagi ma'rif madaniyat bo'yicha mashhur rassom Vyacheslav Axunov ham, davlat rahbarlari ham bugungi holatga yetishdi degan fikrda davom etadi. России надо, Шухрат, везде нужен рост, везде, понимаете? Потому что кадров нет никаких, понимаете? Никаких кадров. Арипов сначала писал, нам нужны педагоги русские, знающие русский язык. Нам нужны они. Это Арипов писал. Пошел, начал работать в этом направлении. Работал, набрал там разрешение, все набрал, чтобы набирать русских учителей. И здесь сообщил о том, что вот помощь. Российское посольство, значит, вот предложило русских учителей, потому что вы просили, что у вас не хватает русских учителей. А наши сказали, нет, нам ничего не нужно, мы все сами. Это что это такое? Ну что это такое вообще? Кто просит, когда достают, они говорят, нам не надо. Я за то, чтобы дело делать. Бидан одам хиялланилизми? Да, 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 да. Рахмат етишкере, только. Иначе вообще Бог накажет вообще. Хоп. Всех. Не будет смотреть ни на должности, ни на что. Просто накажет и все. За такую неблагодарность. Танакли балини эсир хакартисти Бернора Кариванин фикри. Демак, узбек тилида мутахассислар кам. Яни кадрлар етиштирилмаяпти. Ва узбек тили давлат тили бўлсин деб 30 йил олдин ўша декларатсия қилингандан кейин маълум бир қадамлар қўйилмади. Масалан, Алишер Илҳомовнинг ёзишича ҳеч ким тилни ўз ихтиёри билан ўрганмайди. Яъни нимадир evaziga olish kerak. Masalan, Germaniyada, Shvetsiya, Norvegiyada siyosiy qochoqlar til o'rganar ekan, ularga yordam beriladi, moddiy yordam. Bo'lmasa, o'sha moddiy yordam kesib tashlanadi. Yoki Isroilda ishga kirish uchun davlat tilini bilish kerak. Germaniyada hujjatlar davlat tilida yuritiladi. Ya'ni shu bo'lmasa, o'zbek hech kim til o'rganmaydi. Masalan, bizni eshitishimizcha Adliya vazirligiga nizomini ro'yxatdan o'tkazmoqchi bo'lgan jamoat tashkilotlari rus tilida ham nizom topshirishlari kerak ekan. Nega rus tilida topshirish kerak? Buni hech kim bir tushuntirib bera olmaydi. Demak, boshidanoq o'zbek tilini rivojlanishi uchun amaliy tadbirlar qilinmagan. Ya'ni ayb o'zimizda emasmi? Bu savolni men Sharof Ubadillayevga bersam, nima deb o'ylaysiz, Sharof aka? Ona tilimizda davlat tili bo'lishdagi oqsonligi bizda haddan tashqari yumshoqligimiz. Davlatimiz ham kecha o'tish davrida o'sha aytaylik mustaqillikda shu davlat tili qonuni qabul qilingandan keyin bironta prinsipial masala qo'yilmaganligi. Masalan, bitta oddiy gap. Aytishga kirayotgan janob, bir o'zbek tilida ozginagina ish yuzasidan bir kichkinagina bir bayonnomami, kichkinagina bir inshomi, diktantmi, narsa bo'lmaydimi? Aslında o'zbek tilini o'zi uchun kerak ko'rsa, mamlakatda ichida xalqla muomala qiladi, savdo muomalasi qiladi, bozor muomalasi bor. Endi biz shunga juda katta toqat bilan qarab turibmiz. Qaysi tilda gapirsa, biz qulluq qilamiz, ko'ksimizga qo'limizni qo'yib turamiz. Mana o'zbek tilida bir og'iz gapirsa, qarsak chalvoramiz majlislardan. Bosh o'zingizni yuzasidan aytmoqchiman, mana shu ayrim tashkilotlarda, shu jumladan bizni Nuroniyga ham o'zbek tilini gapga gapga qo'shib gapirolmaydiganlar bor. Man respublika tashkilotlarida, shu jumladan Nuroniy idorasida ham kichkinagina bir mo'jazgina diktant, o'zbek tilida diktant olishini istayman. Diktant olsa, masalan, mana shu Nuroniyda ham 3-4 yarim o'zbek ishlaymiz. Yarmi o'zbek tilida 3 baho, 2 baho ham ololmaydi. Nur oladi. Bular sizga o'zbek tilini targ'ib etadimi? Bular o'zbeklarni qo'llab-quvvatlaydimi? O'zbeklarni yaxshi ko'radimi? Yo'q, bular hammasi zimman o'shalarga oltin medal beradi, o'shalarni bag'riga tortadi. Ammo ularni bu yerda masalan o'sha mana shu kechagi ro'yxatdagilar, ishtirokchilarni Nuroniy jamg'armasi qayta-qayta dasturxonlarda, qayta-qayta ziyoratlarda ko'raman va doim dissidentlar kirdim yana deyman. Ochiq gap, hech kim uyalmaydi, hech kim uyalmaydi. Shuning uchun ularni oldini olish uchun biz milliy g'ururimiz haqida deb gapiravermay, daklad qilavermay, biz amalda ham ozroq ish qilishimiz kerak. Amalda. Man ko'chada rus tili gapirganda tanbur berishni istamayman. U uzun ola tilini o'rganyapti. Lekin davlat mulozimi sifatida ish kiryaptimi, davlat tilini bilishi shart. Qanchasi umuman savol javobga savol qilolmaydi. Bundaylar kassada ham o'tiribdi, aeroflotda ham o'tiribdi, undan tashqari katta katta idorada ham o'tiribdi, gapni gapga qo'sholmaydi. Shuning uchun o'zbek tilini qaror topishi uchun, davlat tiliga aylanishi uchun, dunyo miqyosida obro'si bo'lishi uchun
o'zbek tilini davlat tili qilish uchun bir amaliy choralar ko'rish kerak. Buni payti keldi. Nuroniy jamg'armasi raisi o'rinbosari, taniqli jurnalist Sharof aka Ubaydullayev fikrlari edi. O'zbekistonda Mikhail Gorbachev boshlab bergan oshkoralik siyosati tufayli millat o'z davlat tilini belgilash huquqiga ega bo'lgan edi bundan 30 yil oldin. 1989 yilning 21 oktyabrda O'zbekiston Oliy kengashi tomonidan O'zbekistonda davlat tili haqidagi qonun qabul qilindi. Davlat tili to'g'risidagi qonun matbuotda qizg'in muhokama qilindi. Ko'pchilik ziyolilar o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishini qo'llab-quvvatlab ko'chalarga chiqishdi. Bugun ham tilni himoya qilib ko'chaga chiqayotganlarni ko'ryapmiz. Endi 30 yil oldingi davr bilan bugungi davr o'rtasida qandaydir nuans farq bor. Hozirgi kunda ko'p tillilik rivojlanayotgani ko'rinadi. Masalan, Google'ni olsak, Facebook'ni olsak, barcha tillarda faoliyat olib borish mumkin. Bitta tugmani bossangiz, til o'zgaradi. Bu zamonaviy texnologiyani bizga bir hadyasi, ya'ni muammo o'z-o'zidan yechilganday. Shu ma'noda o'zbek oydinlaridan biri, mana Olovli yo'llarda jadid rolini o'ynagan o'zbek teatr rivojlanishida katta xizmat ko'rsatgan ijodkor Bahodir aka Yo'ldoshevni fikrlarini eshitib ko'rsak, eshitirishimiz oxirida Bahodir Yo'ldoshev qancha ko'p til bilsak, shuncha yaxshi degan fikrni ifoda qildi. Я думаю одно только, что чем больше человек знает языков, тем лучше. Вот это я знаю точно. Вот. Жан Ибн Сина, Жан Бируни, я уже тараплана. Я представляю, то они читали книги Аристотеля. Вот. Они знали книги Аристотеля, они знали книги Платона, понимаешь? Да? Знать язык, что в этом плохого? Нема яман. Тель бльян дейде, дуньяны бляд дейде. Статус, не статус. Хама китаплар, мана, советтан кальян китаплар, кальстылда. И мана дилек санатты узун ала деген болса, мана дилек теория боюнча, мана санат теориясы, бизнин өзбекчеде санаты, театр санатынын теориясы, эч ким жазган жок уну, кийин болганда. Адам бир нерсени өргөнөмөн десе, канча тил билгени түшүнчө жакшы. Эми мана дилек билемин. 3-та, 4-та, тем более өзбекләр ниһаятта истедадлы адамлар. Балалар, өзбекди баласы. Истедадлы, улар тилгә, айныкча тилгә тез, мана диле Шамарканлы балалар таҗик тилен ям белады, өзбек тилен ям белады, рус тилен ям белады, инглиз тилен ям белады. Нимасы яман? Да, знаш, Иран телләрен ям белады ди балалары. Buni hech yomon joyi yo'q. Ingliz domlasi kelib Gamletni qo'ygan bizani teatralni institutda. Nimasi yomon o'ynasa bola. Endi qarang, yaqinda fransuz aktyori kelib, fransuz aktyori Fransua Shatto Olimjon Salimov bilan Ulug'bek madrasida Ulug'bekni o'ynadi. O'zbek aktyorlari bilan birga, Samarqand teatrining aktyorlari bilan birga. Вот. Gap shundaki, Putin ham, Jirinovskiy ham, bular o'tadi, til qoladi, jo'ra. Ular o'tadi. Che takoye? O'tadi. A bolalarni krugozor qilishadi. U faqat politika uchun shug'ullanish uchun til o'rganmaydi-ku bolalar. Поэтому, я не знаю, nimani jo'ra. Man hamisha til bilish tarafdori edim. Man uzun deylik rus tili maktabini bitirgan o'zbek. Oldin rus tilida o'qiganman, keyin o'zbek maktabiga ko'chirishgan. O'zbek maktabini tugatib o'qiganman. Chulchit tili bo'lsa ham shug'ullansa, politika bilan shug'ullansin. Bu umuman chulchit tilini bilgan odam bilan ham politika bilan shug'ullansa bo'ladi. Odam omiy bo'lmaslik kerak. Я думаю так. Yana o'ylab ko'ring, может быть, я ошибаюсь. Tarixiy teatr arbobi, xalq artisti Bahodir Yo'ldoshev fikrlari eshitirishimizga yakun yasadi. O'zbek tili kimning tili? Tabassum jasur o'qigan she'r bilan eshitirishimiz boshlagan edik. O'sha Hoshim Hamdam Faryobiy she'rni eshitirishimizga yakun yasaymiz. Bu kimning tili? Bu mening tilim turk, o'zbekchasi turonlar tili. Tog'larni egilib erkin yashagan buronlar tili. Bu mening tilim. Mening hujjatim faxri konidir. Boburlar tili, shoirlar tili.
دیوانلر دلی خودت رو بلی که یرتگن یوسف خاص حاجب لردک لغتل ترک صاحبه محمود کاش شاهان لردلی خور بلمگی سیز ایزتن قلین بطل نولوز نیگه که بطل سومر لردلی کوشان لردلی بزگه شان برگن بزگه جان برگن بزگه افتخار نوای سوزن چیراین ترلگن انسان لردلی تمدنلرنی قزغلان ترگن یر یوزه بطن همده شرق تلی همده غرق تلی ایران لردلی بزگه کان برگن بزگه نان برگن بزگه برلیک شو تماره استلی خورزم تلی زمان لردلی خزنالیک محمود قلمده خزمت بزلر اوچون بو شهنامه ایبرد بو آدم تلی بو آتم تلی sevgilim dili. Behiştten çıkıp yerleşip kalgen gülmanlar dili. Bu kimnin dili? Bu menin dilim iskerip yotgen tarihnin dili. Bu tilini bilgenler kurkem yaşar. Maddalik kılmaz yürüp eşikler. Bu til asilde hakanlar dili. İddia bilmey. Menin sözümle düşmanlık kılmay. Bu til siyasette boy. İldizden Osmanlılar dili, Kacarlar dili, Tatarlar dili, Temuçin dili, Guhunlar dili, Türkanlar dili, Kudanin lütfi Süleyman dili, Kiyanşan dili, Vay Sankar dili, Vay Kara dili, Atila dili, Seyhunlar dili, Ceyhunlar dili, Gevher şad begümnin ana canımız deganlar dili, Atatürk tili, Cahangir tili, Bahadur tili, Ulus gaminin nadire birle yeganlar tili, Temur mirasın ıstırgan şaruh insaniyeti, Çokısı geçe Buharani cennet kılganlar tili, Sakarlar tili, Selcuklar tili, Baturlar tili, Boyazit eldirimnin gezdirgen urmanlar tili, Yavs avlade Türk'den örgenmez, Til özek bize, bu Reyhan ebne Sina'daki mehribanlar tili. Yasukay tili, Çağatay tili, Turagay tili. Yasaklar yasak divandan ötsek cavanlar tili. Yaftaliler o ise ona hem de yüzler çağırır. Can berip kirgen şu yolda bu kadırdanlar tili. Bu Altay tili, bu Uraz tili, bu Aral tili. Cennetni yerge Samarkand degen gulmonlar tili. Bu otam tili, bu odam tili. O'zbek tili kimning tili? Tabassum Jasur o'qigan she'r eshitirishimizga yakun yasadi. Eshitirishni Pragadagi studiyadan Shuhrat Bobojon e'tiboringizga havola qildi. Tinglovchilar nomidan bugungi eshitirish ishtirokchilariga rahmatlar aytaman. Nima deymiz? Tilimiz bo'lmasin, omon bo'laylik. Qurultoy eshittirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling.